Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mana shunday ajoyib, chiroyli olmali va apelsinli smuzi tayyorlashni o'rganamiz. Demak, ketdik. Buning uchun bizga olma, apelsin, muz va ozroq shakar kerak bo'ladi. Ishimizni mevalarimizni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Mana blenderimni tayyorlab oldim. Endi bunga olmalarimizni, apelsinimizni, 1-2 choy qoshiq shakar, 8 ta muz soldim. Endi buni maydalaymiz. Mana tayyor bo'ldi. Idishimizga solamiz. Boyagi apelsinni chekkasini kesib olgandik. O'shani zeyini kesamiz. Va qo'yib qo'yamiz. Mana ichimligimiz tayyor bo'ldi. Videom yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.